Assalomu alaykum qadrli obunachilar, Bekmobil obunachilari, hurmatli. Samsung 55 kelsa obzor qilaman degandim. Va nihoyat 55 keldi. Samsung kutgan vay. Akala buni ko'rsatmasa bo'lmaydi lekin. Hozir o'zim ham birinchi marta reaksiyamni ko'rasizlar. Birinchi marta Samsung 55 ochib ko'ryapman. Ko'pchilik maqtagandi 35 55 juda chiroyli chiqib qo'ygan deb. Korpusiga keladigan bo'lsa, korpusiga nima? Korobkasiga keladigan bo'lsa, qadrli obunachilar, ichidan chiqadigan sostav o'zgarmagan. Shu telefonning korobkasi USB kabeli bor, Type-C dan Type-C. Bu narsaga endi ahamiyat bermaymiz, smartfonni o'zini ko'ramiz. Keling, yaqinroq. Bitta obzor ko'rdim. Kimdir mana buni yirtib-yirtib ochib tashabdi-da. Qarayla, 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 qarayla. Uf, ay, mana 55. Rostan-da. Rostan aytganicha bor ekan qadrli obunachilar. Keling, detal bilan ko'rsating yangi ochilganda. Korpusiga e'tibor berib qo'yamiz. Plyonka bilan yopilgan, lekin smartfonning o'zi matviy alyuminiyma bu nima narsaligini bilmayman. Alyuminiyma orqa stiklovlarini qaranglar, qanaqa chotka chiqib qo'ygan-e. Orqa mana bunaqa dishovka narsa emas-da. Kamida flagmanni berib turibdi telefon. Oldi ekranlarga keladigan bo'lsa, oldi ekran, hozir plyonkasini jon deb o'p tashagim kelyapti, lekin bitta telefonga tushkim kelmayapti. Dinamik uzunasiga bitta joylashgan mikrofon uchun ikkita mikrofon uchun adashmasam joyi razyon bor. Mana bu yerda teshikchani ko'rishingiz mumkin. Tepada ham mikrofon uchun sim karta sug'uradigan latok tepa qismida joylashgan. Telefon suvda ishlaydi bemalol. Suvda ishlaydi. Ishoninglar, telefon rosa zo'r chiqib qo'yibdi lekin. Tashqi ko'rinishdan juda ham katta o'zgarishlarga uchragan. Ya'ni telefonni endi mamnun qilib tik holatda qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bunaqasiga ham qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bu kerakli narsami, o'z keraksiz narsami? iPhone'ga o'xshatishgan. Bitta mana bu joyi ovoz ko'tarib tushiradigan va o'chiradigan knopkalari atrofi mana bunaqangi oy shaklida qo'ygan. Qolgan hamma tarafi to'r burchak bo'lib chiqqan. Telefon 14 Pro Max'larga o'xshab, 13 Pro Max'larga o'xshab, qo'lni qirqyapti lekin. Qo'lni qirqyapti deganda qo'lni og'ritayapti azgina. No, menga qolsa Samsung 54 lar azgina udoqmaydi, lekin chiroylilik tarafidan da chiroyli, juda ancha chiroyli, juda emas, ancha chiroyli smartfonimiz. Smartfonni ham yoqib oldik. Hozir mana bu yoqda har doim kirib ko'radigan saytim bor, bilasizlar, ikkita telefonni sравнение qilib ko'raman. A55 bilan 54 eski partiyani hozir test qilib ko'rmoqchiman, sравнение, ya'ni qaysi biri kuchliroq degan ma'noda. Hozir mana Samsung 54 ni ham olib keldim qadrli obunachilar. Solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, Samsung 55 ozgina kattaroq ishlangan, qaranglar. Ko'rinyaptimi yo'qmi farqda? Mana bu 54 chetlari plastikdan ishlangan eski 54 ko'ryapsizlar. Telefon yo'q, chiroyli, yomon emas, lekin mana buni qo'yganda ancha makkallab qolyapti mana bu telefonimiz qadrli obunachilar. Mana bu уже реальный, серьёзный telefon deb turibdi-da. Xarakteristika taraflama, endi kamerani o'lchamlariga keladigan bo'lsa, kamera o'lchamda ham adashmasam, ozgina kattaroqga o'xshayapti Samsung 55 ning kameralari o'lchamlari. Agar ekranni to'liq yarkistga qo'yadigan bo'lsam, ya'ni ko'chaga chiqqaningizda bu narsa seziladi. To'liq yarkisti mana bu 500 nit Samsung 54, 55 esa 1000 nit, ya'ni nitlar soni bu yerda ko'proq, yorug'lik darajasi bu 55 da ko'proq. Keyin yana qaranglar. Maksimalni zayavleniye yarkist va HDR degan narsa bor. HDR u ham shu ko'chaga chiqqaningizda yoki video ko'rayotganingizda yarki bo'lib ketadigan funksiya. O'sha 1000 nitga chiqadi, lekin Samsung 54 da afsuski nimagadir HDR ni anaqada ko'rsatmagan. Samsung 55 da hali test qilib ko'rishmagan shekilli. Ikkalasi ham HDR 10 plus bor. Xo'p, bunda Gorilla Glass 5-chi avlod qo'llanilgan, ya'ni ustki qismida. Endi qaranglar. Bunda Plus Gorilla Glass Victus Plus qo'llanilgan. Ya'ni Victus Plus bilasizlar, yangi avlod zashtasi hisoblanadi. Protsessorini qaranglar. Sony Exynos 1480 chipset, ya'ni protsessor turibdi Samsung 55 da. Samsung Exynos 1380 protsessor turibdi bu A54 da. A54'ni o'yinlarda test qilib ko'rganmiz, bilasizlar. O'yinlarda unaqa zo'r natija bermagan, lekin ko'pchiliklar aytishi bo'yicha yangi obnovleniye kelgandan keyin Samsung 54 da ham o'yinlarda 60 FPS gacha ko'tarilgan ekan, ya'ni PUBG o'yinlarida, Free Fire'da.
Ну, уни комментарияда аниқроқ маълумот ёзиб кетсангиз жуда зўр бўларди. Агар Samsung 54 ишлатган бўлсангиз, PUBG Mobile ўйинида неча FPS беряпти, ёзиб кетинглар. Лекин Samsung 55 to'la qo'lni 60 FPS ni qo'llab-quvvatlaydi, qadrli obunachilar. Grafikaga keladigan bo'lsak, qaranglar, mana bu yerda Mali G68 degan kak video xotira desa bo'ladi. Shunaqa chip turibdi. Video karta desanglar bo'ladi. Video kartasi Mali G68 turgandi. O'shani hisobga ham menimcha yaxshi emas bo'lgan o'yinlarda. Endi esa mana bu yerda Samsung o'zining Samsung Exclipse degan 530 degan chipsetini, ya'ni chipini o'rnatgan video xotira uchun bu yerda 1300 MHz, bu yerda 950 MHz. O'shani hisobiga ham o'yinlarda endi bu o'zini yaxshiroq his qila oladi. Pamyatlari hamma narsasi 5000 mAh akkumulyator, ikkalasi ham 25 wattlik qo'ygan, zaryadga olish vaqtlari bir xil, lekin uzoq muddatga qaysi biri ko'proq yetadi zaryadkasi desanglar, baribir 16 soatga prosmotr video ko'rsanglar bo'ladi. Agar internetda o'tiradigan bo'lsanglar 9 soat 48 minut o'tirsanglar bo'ladi. Samsung 55 da. Xo'p, rejim ajdaniyada 128 soat, ya'ni telefon ekrani ochgan holatda kutib tura oladi sizlarni. Hozirlar bilan kamera test qilib ko'ramiz, smartfonimizga keling. Bu qo'limdagi Samsung 54, bu qo'limdagi Samsung 55. Tepada ko'rayotgan bo'lsanglar 9:16 full qilib qo'yamiz buni ham. Buni ham fullga o'tkazib qo'yamiz. Xo'p, 12 megapiksel, 50 megapiksel kameraga o'tkazamiz va 50 ga o'tkazamizda bu yerdan rasmga tushirib ko'ramiz va detalizatsiyalarni tepada turgan naushnikda yozilgan joylarini o'qishga harakat qilib ko'ramiz, rasmga tushiramiz. Ikkalasining kamerasi bir xil. Mivo degan yozuvlar u yoqdagi yozuvni ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Samsung 55 ni ham yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsam, deyarli bir xil. Unaqa katta farq ko'rmayman. To'g'risi ozgina iskussiyaning intellektdan adashishlar bo'lyapti, no kameralarning sifati bo'yicha ikkalasi bir xil. Old selfie kamerasiga keladigan bo'lsak, old selfie kamerasi ham hozirlar bilan rasmga tushib ko'ramiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Ozgina temperaturada Samsung 54da temperatura, ya'ni ekran temperaturasida farqi bo'layotgan bo'lishi mumkin. Atak qolgan taraflama hammasi bir xil. Ya'ni bularni kamera taraflama bir-biridan farqini topa olmaysizlar hech qanaqangi. Endi kamera ma'lumotlariga keladigan bo'lsak, bu yerda 52 megapiksellik asosiy kamera turibdi ikkalasida ham. 12 megapiksellik keng o'lchamli kamera va 5 megapiksellik makro kamera. Shu joyda sizlarga bitta ma'lumotni aytib o'tib ketmoqchiman. Ko'pchilik shu narsani tushunmaydi. Meni telefonimning kamerasi bittasi ishlayapti, qolgani ishlamayapti. Yopsam, ishlamayapti. Mana shunaqa ma'lumotlarni ko'p ko'rib qolaman. Qadrli obunachilar, qaranglar. Sizlarga bitta narsani tushuntirib qo'yay. Masalan, videoga olyapsizlar. I bitta kamerani yopamiz. Mana ko'ryapsizlarmi, kamerani yopdi. Ya'ni bu asosiy 1xlik kamera deyiladi. Bu kamera olayotgan vaqtda qolgan kameralar yopsam ishlamaydi. Nimaga deydigan bo'lsanglar, bu yerda har bitta kameraning o'zini vazifalari bor. Masalan, bu asosiy kamera bo'ladigan bo'lsa, 05 ga o'tkazsam, ko'ryapsizlar, 05 ochilyapti, lekin hali ham kamerani yopib turibman. Endi bu ikkinchi kameraga o'tdi. Tushundinglarmi? Eng yuqoridagi kamera bu keng o'lchamli kamera, ya'ni 170 gradus, 170 dan kamroq bo'lsa 1x bo'ladi. Tasavvur qilinglar, 05 ga qo'ysanglar, obyom kattaradi. Ya'ni bu kamera bitta kamera hammasini epla olmaydi. O'shaning uchun smartfonlarga 2ta, 3ta, 4talab kamera qo'yiladi. Bu yerda har bitta kameraning o'zini vazifasi bor. Qaranglar, keng o'lchamli kameraga o'tkazganimdan keyin mana keng o'lchamda kameraga videoga olishni boshladi. Mana kamerani yopadigan bo'lsam, yopilib turibdi. Asosiy kamerani yopadigan bo'lsam, yopilmayapti, ko'ryapsizlarmi? Uni 1x ga o'tkazsam, asosiy kamera yopiladi. Mana 2x ga o'tkazadigan bo'lsam ham, bu yerda optikasi hozir zoom bor, 2x gacha. Bu ham asosiy kamerada. Endi 3-chi kamera nimaga deydigan bo'lsanglar, hozir 3-chi kamera 5 megapiksellik kamera. Uni ham nimagaligini tushuntirib beraman. 5 mi, 8 mi? 8 edi. Adashmasam 8 megapiksellik makro kamera. Keling. Xo'p, mana bu yerdan topamiz makro degan bo'limni. Makro syomka. Makro syomka bu uzoq, bu kamera uzoqni ola olmaydi. Bu kamera faqat yaqinni ola olishi mumkin. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, yaqinni. Bu 3-chi kamera edi. Mana 3-chi kamera, makro kamera. Yopadigan bo'lsa, makro kamera ishlashni boshladi. Ko'ryapsizlarmi? Makro syomka bu. Bu kamera yaqinlashtirib nimanidir oladigan bo'lsanglar, o'shanga mo'ljallangan. Uzoqda mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, razmetri ko'rsatyapti. Masalan, mana buni kamerasini mana bunday qilib yaqinlashtirib ko'rsatadigan bo'lsak, mana
ko'ryapsizlarmi? O'shaning uchun qadrli obunachilar, vaqtimni qilib tashlamaymiz. Meni telefonimda 3 ta kamera bor edi, nimaga 2 tasi ishlamayapti, nimaga 3 tasi ishlamayapti? 3 ta kamera o'zi nimaga kerak degan o'shunaqa bema'ni savollarni bermanglar, chunki har bir ta kameraning o'zining vazifasi bo'ladi. İyi telefon ishlab chiqaruvchilarni ham aqli ancha narsaga yetadi. Ya'ni biz tushunmagan narsalarni ular davno o'zi ixtiro qilib, chiroyli qilib sotuvga ham chiqarib qo'yibdi. O'shaning uchun o'zimizdan bir nimalar to'qib tashlamaymiz. Kamera ishlamayapti, yo unaqa narsalar qilib tashlamaymiz, qadrli obunachilar. Endi esa va'da berganimdek o'yinlarni test qilib ko'ramiz. O'yin testiga qani go. Xo'sh, mana qadrli obunachilar, Free Fire, PUBG Mobile, Stand Off 2 ni kimdir so'ragandi. Uni ham ustanovka qildik va Call of Duty o'yinlarini ustanovka qildik. O'zi rosa o'ynab ko'rganim uchun 15% zaryadga qoldi. 0 bo'pti. Birinchi o'rinda PUBG Mobile o'yindan boshlaymiz. Test qilib ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Qani ketdi FPS-larni, nastroykalarni hammasini ko'rib olamiz. All my haters see Rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico, I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a milli, check the price. Nastroyka ekranman va grafika bo'limiga kiradigan bo'lsa, bu yerda ekstremalni ko'rishingiz mumkin. Ekstremal misol tariqasida aytishim mumkin, 60 FPS hisoblanadi. Ultra HD ga qo'ya olmayman, sababi Ultra HD ko'tarmaydi, maksimumgacha va ultragacha ko'taryapti. 45 FPS maksimumda o'ynasa bo'ladi. Agar plavniga qo'yadigan bo'lsangizlar, ekstremalni ochiladi. Grafikasi o'zi tushunarli. Xo'p, giroskopga keladigan bo'lsak, giroskoplar joyida. Grafikalar yaxshi, juda zo'r desa ham bo'ladi. Giroskoplar juda yaxshi. Nastroykalar yaxshi. No time for daydreams. All my brothers get money, we call it gangrene. Just another day, but I focus still on the same thing. Us against everyone else, I recommend you change teams. Who the hottest in the city? We the top two. You said your music was litty, but that is not true. Just being honest, you should really just stop, fool. Matter of fact, empty no pockets, give me that watch too. My mind is wicked, that's why I spit it so hostile. Freaky girls in the crib, it's like I live in a brothel. All I spit is Leviticus, but I'm not an apostle. My nuts hang low, long and they're colossal. Black traitor, black sheep, messiah to the misfits. Run circles, run these rappers till my shit splits. You a little late to the party, baby, I been lit. If you ain't on the friend list, you better mind your business. Ooh, got the party jumping like crisscross. Ooh, got the gold chain and the wristwatch. Ooh, pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for piss stop. Ooh, got the party jumping like crisscross. Ooh, got the gold chain and the wristwatch. Ooh, pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, cause my strong. Mobile o'yinni ham o'ynab ko'rdik. Ko'rdinglar, giroskoplari, hamma narsasi, grafikalari joyida. Gap bo'lishi mumkin emas. Yorug'lik darajasiga, ekran yorqinligiga hamma narsasi ideal desa bo'ladi. Samsung'ni ishlatib ko'rganlar biladi baribir grafikalari qanaqaligini. O'shaning uchun bemalol PUBG Mobile o'yinida 60 FPS da bemalol o'ynashingiz mumkin, qadrli o'yinchilar. Hozir sizlar bilan birgalikda Free Fire o'ynab ko'ramiz. Endi Free Fire da nastroykalarni ham bir ko'rsatib o'tib ketaman. Light grafika mana ultra. Ultragacha chiqar ekan, no biz lightga qo'yamiz. I visoki FPS ni visokiga qo'yamiz, qadrli obunachilar. Ya'ni FPS visokida turishi kerak. Don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, ain't. Hamma narsasi joyida, grafikalar joyida, maza qilib o'ynasa bo'ladi xullas.
Endi esa hozir zaryadkasi kamroq qoldi smartfonimizni, boshqa o'yinlarni ham o'ynab ko'ramiz. Ko'pchilik mendan so'ragan ekan, stand-offda ham ko'pchilik o'ynayapti, o'shani ham o'ynab ko'rsating degan ekan. Hozir sizlar bilan stand-off o'ynab ko'ramiz. Xo'p, bu yerda videoga kiradigan bo'lsak, qaranglar, высокий, hammasi высокийгача ko'tarib qo'ysanglar bo'ladi. Hop, silovoy chastota 60, 90, 120 ko'ryapsizlarmi? 120 gacha ko'tariladi. Agar 120 ga qo'yib qo'yadigan bo'lsak, mana İyi oynayıp görüyoruz şimdi. Stand up. Doğru söylesem bu counter'da, şu computer'da counter'da bu telefon versiyası dese boladı. Cüde yoktu. Az oynayıp gördüm. Bunu aldım. Oyun cüde yoktu menge. Stand-off o'yinini ham ko'rdinglar, qadrlar o'ynashlar. Ashy mazaq o'ynasa bo'ladigan o'yin ekan, tavsiya beraman. Agar kimdir o'ynayman desa, hop, telefonimizda zaryadkasi 9% qoldi. 9% qolsa ham grafikalar yaxshi o'ynayapti. Endi Call of Duty o'ynab ko'ramiz, ketdi. To'g'risini aytsam, hamma o'yinlar o'ynab chiqqunungacha juda kam zaryadkasi qoldi telefonimizda. Hozir o'zimga moslashtirib olaman hammasini. Качество низкий, частота кадр ko'rasizlar, chastota kadrni. Hop, menimcha zaryadkasi hozir 6% qolganligi hisobiga mana shunaqa bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Grafika past ko'rsatayotgan bo'lishi mumkin. Xullas qadrli obunachilar, umumiy obzorni ko'rdinglar. Har taraflama o'yinlarni ham tekshirdik, hammasini tekshirib ko'rdik. Juda yaxshi natija. Rostini aytadigan bo'lsam, bitta Samsung 34, ya'ni Samsung seriyasidan A seriyasidan 34 yoqqanda o'zimga va ikkinchi smartfon ham paydo bo'ldi. Bu 55 rostdan o'zimga yoqdi. Kelajakda o'zimga mo'ljal qilib qo'yman, yana olish kerak olaman deb o'zimga mo'ljal qilib qo'ydim qadrli obunachilar. Yana qo'shimcha ma'lumotlar aytish esimdan chiqib ketdi. Bu telefonimiz GSM poddержка qiladi. GSM nimaligini O'zbekistondagilar juda ko'pchiligi yaxshi biladi. Ya'ni bu virtual sim karta degani, любой kompaniyaga borib virtual sim karta через QR kod orqali skaner qilsanglar, kak sim kartaga o'xshatib antenna chiqadi, ishlatib yurasizlar. Undan tashqari fleshka ketadimi deydiganlarga, da, fleshka ketadi. Fleshka qo'ysanglar bo'ladi. Bitta sim karta, bitta fleshka ishlatib yursanglar bo'ladi. Xolasizlar ikkita sim karta qilaman desanglar, fleshka joydan o'zib ketishingizga to'g'ri keladi. Xullas shunaqa qo'shimcha ma'lumotlari aytish esimdan chiqdi. Qo'shimcha qilib qo'ydim. Smartfonni zaryadkasiga keladigan bo'lsa, ya'ni akkumulyator qanchaga yetadi deydigan bo'lsanglar, xavotir olmanglar, bemalol bir kun mazza qilib ishlatasizlar, chunki hozir o'yinlarda hamma narsada test qilib ko'rgan taqdirimda ham zaryadkasi turib berdi ancha. Hozir 5 daqiqa zaryadga qo'yganimda уже 18% zaryadga oldi smartfonimiz. Har taraflama tavsiya bera olaman. Samsung 55 olsa yaxshimi, 54 olsa yaxshimi deydiganlarga bemalol achinmasdan 55 olsanglar bo'ladi qadrli obunachilar. 35 kelsa uni ham hali to'laqonli obzorni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Xullas, birinchi marta Samsungni obzor qilayotganda, ikkinchi marta obzor qilayotganda mazza qilib obzor qildim. Sizlarga tavsiya beraman. Agar dostavka kerak bo'lsa, butun Rossiya bo'ylab dostavka bor. Ushbu telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki hozirgi vaqtda ozgina qimmatroq bo'lib turibdi bu smartfonimiz. Narxi tushishi bilan Telegram kanalimizda e'lon qo'yamiz va undan tashqari Roza Ramazon oyi tugashi bilan qadrli obunachilar 10 ta smartfon sizlarga sovg'a qilmoqchimiz. 10 ta smartfon i
Onun için Telegram kanalımızga obuna bu koyuşuyla kere. Telegram'da kuzatıp duruyla doğumu kanaka boladı. 20 ta soğuğu boladı, 10 ta telefon, 10 ta aksesuar boladı. Smart soğutlar, bespravodniy naushnikler. O'shaning uchun tez Telegram kanalımızga o'tib olamiz ve xabardor bo'lib turamiz nimalar bo'layotgani haqida. Moskva bo'ylab dostavkaga keladigan bo'lsak, Moskva bo'ylab metrogacha dostavkamiz bor. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha charchamanglar, salomat bo'linglar. Yana qaysi smartfonni obzorini qilishimni xohlasanglar, uni ham kommentariyga yozib ketinglar. Salomat bo'linglar. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible.